Manaman sizlarga hozir nemetskiy supermarketni ko'rsataman Shanghayda. Mana ko'rib turganlaringizdek, mediada ko'rsatilgan haligi videolarning 99% hammasi yolg'on. Prosta odamlar mana maska taqib olgan. Endi o'sha virus tarqalgani to'g'ri, misol uchun. Lekin unaqa supermarketlar bo'shab qolib hech narsa yo'q degan gaplar xato. To'g'ri, masalan, Xitoyda har yili yangi yilda shunaqa ahvol bo'ladi. Ya'ni odamlar katta shaharlarda kelgindi ko'pchiligi. Ular kelib Xitoyda ishlaydi va o'z uylariga ketishadi. Hozir mana ko'chaga bu narsa olgan chiqdim. Hamma narsa bor, mana ko'rib turibsizlar. Bo'shab qolgani yo'q. Bu Metro degan supermarket Germaniyaniki. Butun Xitoy bo'ylab hamma yerda bor. Bizga hozir yana bir bor Shanghayda. Shanghaydagi filialda turibmiz. Xohlagan narsa bor mana tonnalab. Hech narsa unaqa qolmay qolib, unaqa bo'layotgan yo'q, mana nonlar turibdi. Nima kerak yana? U o'zbekistonliklar ba'zi bir yosh talabalar tajribasizlik qilib, vahima ko'tarib hammani O'zbekistondagi uydagilarini qo'rquvga qo'yib qo'yishgan, vahimaga qo'yib qo'yishgan. Xavotirlanib hammasi nima deydi? Talabalar qolib ketibdi bu hamda, yo'q-yo'q yotishibdi. Aslida unaqa emas, mana ko'rib turibsizlar. Bu hamda ham bitta do'stimiz bilan men gaplashdim. Kun.uz saytiga intervyu berdi. Farruh Rasulov degan PhD qiladi bu hamda. Hammasi tinch. Hech qanaqa unaqa vahimaga o'rin yo'q. Shuning uchun mana ko'rib turibsizlar. Bugungi holat Xitoyda. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. Hech qanaqa vahimali ahvol emas. Mana yangi yil bo'lgani uchun odam kam. Yangi yil bo'lgani uchun odam kam bugun. Chunki Xitoy yangi yili o'zi shunaqa traditsiyasi. Boshlanadi o'sha taxminan yanvarning o'rtasida. Va fevralni birinchi haftalarigacha davom etadi. Endi bu safar yangi yil vaqtli keldi. 24-da boshlandi. 31 yanvargacha davom etadi yangi yil. 31 yanvarda hamma ishga chiqadi. Hamma narsa o'z holiga qaytadi. Mana Shanghayda o'zi mana qolganda keldi ketdilarni hisobga olganda 40 million aholisi bor. Keldi ketdilarni olganda. O'shaning uchun juda ham gavjum shahar. Hozir masalan, odamlar o'sha yangi yilda ketgani uchun bo'shab qolgan. Haligi qizi qilgan vahimali videosiga yo'q, o'sha audiosiga mana kommentim shunaqaki, ular talaba. Ular kampusda yashaydi, universitetning ichida yashaydi. O'shaning uchun ham universitet bu tabiiyki shunaqa. Kanikul boshlanadi qishda, yangi yilda hamma yo'q bo'shab qoladi. Magazinlar ishlamaydi universitet territoriyasida. Xitoyda universitetlar shunaqa katta-katta kampus darvozalar bilan o'rab olingan. Hozir mana ko'ryapsizlar, hamma anaqa kampusdan tashqarida, ya'ni universitetdan tashqarida hamma joy ochiq ishlab turibdi. Mana shunaqa. Agar nima deydi? Hali men post qilib qoldirganimdek, Xitoyda bu kimga yordam kerak bo'lsa, elchixona bilan gaplashish kerak bo'lsa, bemalol bizaga murojaat qilishlari mumkin. Biz aloqada turamiz. Men yana bitta qo'shimcha qilmoqchiman hozir shu videoga. Bugun ertalab o'qidim, o'sha Shanghayda haligi ba'zi bir dorilar ijobiy natija berishni boshladi. O'shanga xudo xolisa uje nima deydi? Davlat va'da beryapti, 31 yanvargacha hammasi o'sha virusga qarshi aniq bir vaksina qilinadi va uje hamma narsa tinchib qoladi, xudo xolisa. Mana shu men o'sha anaqani ham linkda ham qo'yib yubordim Facebookda o'zimning o'sha sahifaga Shanghayda topilgan dori haqida. Mana shu o'rtoqlar, mana ko'rib turibsizlar. Hammasi joyida. Supermarketda odamlar panika qilgani yo'q. Hamma o'zi bilan o'zi ovora. O'sha mana bemalol kirib, mahsulotlarni olib, to'lab chiqib ketishyapti.
Mana shu mana hamma narsa ortig'i bilan turibdi. Mana shu. Bu mahalliy supermarketlar ham shunaqa. Bu endi biz hozir Nemetskiy supermarketda yuribmiz. Burada biron bir muammoli tomoni yo'q. Mana bu un sotadigan bo'lim ekan, hozir mana qidirib yurdim qaysini olsam ekan. Mana shu panika qilish kerak emas. Whole wheat flour bor ekan, mana shuni olamiz. Mana. Mana shu. Mana pastalar deysizlarmi? Hammasi ortiq bilan turibdi. Faqat bu maskaga qanaqa qilmanglar. Qo'rqitib yubormasin sizlarni. Maska taqish bu nima deydi? Tabiiy, chunki shunaqa virus tarqalgan. Fakt. Fakt bu. O'shaning uchun odam o'zini asrashi kerak, tamam? Men hali vahima qilib video qo'ygan o'zbeklarga maslahatim shunaqaki, temperaturangiz yo'qmi? Ammo sog'-salomatmisiz, o'zingizni yaxshi his qilyapsizmi? Vahima qilib qo'rqitib hammani uydagilaringizni xavotirga qo'yib, bunaqa videolarni qo'ymanglar. Uyda o'tiringlar, bo'ldi. 1-2 kunda xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, o'z joyiga tushadi. Mana shu. Mana. Agar maslahat kerak, bu narsa yordam kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Mayli, sog' bo'linglar, kim kasal bo'lmasin.